Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videomizda bir haftalik ob-havo ma'lumotlarini e'tiboringizga havola etamiz. Agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. O'zbekistonda 15-21 iyun kunlari ob-havo qanday bo'ladi? Gazeta sharhi. Dim issiqliklar, kuchli shamollar, chang to'zonlar va jala yog'inlari haftani shu kabi yozgi beqaror haftaga o'xshatish mumkin. Haftaning ish kunlari janub viloyatlarida harorat maksimumlari +42 darajaga yetsa, ayrim hududlarda kuchli sel hodisalari kuzatilishi mumkin. Ushbu sharh O'zgidrometning qisqa va o'rta muddatli ob-havo prognozlari asosida tuzilgan bo'lib, u bevosita ob-havo prognozi emas. Bu kabi sharhlar ob-havo byurolarining prognozlaridagi raqamlar, hodisalarni oddiy tilda tushuntirish imkonini beradi. Ayrim nuqtalarda O'zgidromet hali taqdim etishga ulgurmagan axborotlar xalqaro ob-havo prognozi markazlarining ma'lumotlari bilan to'ldirilgan. Bu ham prognozlarni sharhlash amaliyotida tasdiqlangan samarali usuldir. Past bosimli issiq havo oqimi hamda Qozog'istondan o'tishi kutilayotgan siklonik jarayonlar joriy haftaning ish kunlari uchun hududlarda chaqmoq momaqaldiroqli jala yog'inlar, ayrim kunlarda kuchli shamol, chang to'zonlari va yuqori dim issiq harorat muhitini taqdim etishi kutilmoqda. Ayrim hududlarda qisqa davrda juda kuchli yog'inlar bo'lishi mumkin. Hafta davomida hududlarda +37 darajadan +42 darajagacha issiq harorat qiymatlari kutiladi. Yog'inlar ortidan haroratning qisqa davr uchun pasayishi yuz bersa-da, ertasiga yana harorat ko'tarilib borish tamoyiliga ega. Yog'inlar asosan dushanba, chorshanba, payshanba va juma kunlari respublikaning ko'proq qismida yog'ish tamoyiliga ega. Hafta ish kunlari bir jazirama, bir osmonga bulut oralab harorat dim xususiyatli bo'lsa ham, haroratning biroz pasayishi hafta ish kunlari ko'plab joylarda o'tmish iyun o'rtalariga xos va biroz issiqroq haftani taqdim etishi oydinlashmoqda. Xorijiy ob-havo byurosi ma'lumotlarida ham haftaning ish kunlarida o'rtacha 5 kunlik harorat qiymati respublikada me'yoriy va ko'plab hududlarda me'yordan 1-2 daraja yuqori, ya'ni biroz issiqroq o'tishi keltirilgan. O'zgidrometning hafta kunlari uchun tuzgan prognozlariga ko'ra, dushanba va seshanba kunlari ko'plab hududlarda harorat maksimumlari +37, +40 daraja, janubda +42 darajagacha issiq bo'lishi oydinlashmoqda. Chorshanba shimolda, payshanbadan boshqa hududlarda ham haroratning hafta boshlariga nisbatan biroz pasayishi ro'y beradi. Ammo bu endilikda harorat qiymatlari sezilarli salqinlanganini anglatmaydi. Hafta boshlariga nisbatan nari borsa harorat 2-3 darajagacha pasayadi xolos. Tungi harorat qiymatlarida ham shu kabi o'zgarishi tamoyiliga ega. Tog'larda hafta davomida kunduzgi harorat maksimumlari +29 darajagacha, tungi harorat minimumlari +13 darajagacha o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kesimida hafta davomida yog'in taqsimoti joylarda juda notekis taqsimotga ega. Ayrim hududlarda jala yog'inlar oylik yog'ingarchilikni taqdim etib qo'yishi mumkin. Bir viloyatning bir qismida kuchli jala yog'sa, qo'shni hududlarda hatto hafta davomida osmondan umuman yog'in tushmasligi mumkin. Chunki ayni paytda nam havo oqimlari kirib kelishidan oldin hududlarda harorat ancha yuqori bo'ladi. Shunday qilib, dushanba va seshanba kunlari Xorazm, Buxoro va Navoiy viloyatlarida, haftaning ish kunlari janub viloyatlarida yog'ingarchilik bo'lmasligi oydinlashgan. Dushanbadan juma kuniga qadar boshqa viloyatlarda asosan kunning ikkinchi yarmida momaqaldiroq xususiyatli jala yog'inlar yog'ishi mumkin.
Quyidagi xorijiy ob-havo prognoz modellaridagi haftalik yog'ingarchilik prognoz xaritasida ham hafta davomida yog'inlar o'tgan haftadagidan ko'proq hududlarda kuzatilishi mumkinligi keltirilgan. Xususan, respublikaning ayrim tog' va tog' etaklarida kuchli jala yog'inlar yog'ishi mumkinligi sariq va qizil ranglarda tasvirlangan. Toshkent viloyati Parkent tumani va Namangan viloyati Pop tumanida ehtimoliy yog'in anomaliyasi kuzatilishi taxmin qilinmoqda. Joriy haftaning ish kunlari hududlarda kunning ikkinchi yarmi deganda bir dimlanishi ortidan kuchli shamollar bo'lishi, ayrim hududlarda chang to'zonlari ko'tarilishi mumkin kutilmoqda. Chorshanba, juma kunlari ayrim tog' va tog' oldi tumanlarida kuchli sel o'tishlari va hattoki yong'inlar xavfi ham ortishi mumkin. O'zgidrometning boshqa bir axboroti hamda Yevropa o'rta va uzoq muddatli ob-havo prognoz markazining prognozlariga ko'ra, joriy haftada Qizilqum cho'llarida ko'p yillik iqlimiy me'yordan yuqori issiq harorat bo'lishini hisobga olmasa, ko'plab hududlarda me'yoriy va me'yordan biroz past harorat kuzatilishi oydinlashadi. Yog'ingarchilik kesimida esa joriy hafta Surxondaryo viloyatining janubiy tumanlarini inobatga olmasa, biroz namgarchil o'tishi aniq bo'lgan. Shunday qilib, joriy hafta O'zbekistonda yoz oylari uchun kuzatiladigan jazirama issiqdan tortib, kuchli shamol, kuchli jala yog'inlar, changli havolar bilan bog'liq beqaror hafta kunlariga guvohi bo'lishimiz mumkin. Hattoki joylarda yong'in chiqishlari ham ko'payib qoladi. Ushbu maqolaning to'liq shaklini gazeta.uz saytidan o'zingiz batafsil to'liq shaklini o'qib olishingiz yoki ekranlaringizdagi yozuvlardan ham videoni sekinlashtirib o'qib olishingiz mumkin bo'ladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba gazeta.uz sayti. Man, meneer, bitte,